Namanganda Alloh mujizalari tug'ildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, ushbu videorolik YouTube da keng tarqalishi uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib, ihson qilishni unutmang. Namanganda 3 egizak tug'ildi. Ularning hammasi qizaloq. Xudoga shukr, egizaklar va ularning onasi soppa sog'lom ekanligi aytilmoqda. Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida yashovchi Akmaljon Xudoyberdiyev va Maftuna Qurbonovalar oilasida birato'la 3ta farzand dunyoga keldi. Bu haqida Daryo muxbiri Azizbek Abdullayev xabar bermoqda. Ushbu oilada shu paytgacha 1 nafar qizaloq farzand tarbiyalanayotgan edi. Endi ular 4 nafar bo'ldi. Tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruqxona bo'limi shifokorining aytishicha, tumanda oxirgi marta 2016-yilda shunday 3 nafar egizak tug'ilgan ekan. Biz kanalimiz nomidan 3 egizaklarga uzoq umr tilaymiz. Siz ham o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bundan da qiziqarli video roliklar kanalimizda bor. Albatta kirib tomosha qiling.